Taklif qilsak bo'ladimi? Keyingisi yana bitta круг sizlarga. Mana круг imiz katta bo'lib ketyapti. Do'st dugonalar, do'stlar deb yozay, erkak ayollar ham borku bu yerda endi. Mana Dilnoz opam do'st, mana Dilafruz opam do'st, Feruza opamga olib kelib yaxshi ish qilibdilarmi sizlarni shunaqa zo'r joyga. Endi Feruza opam umri uzoq, o'zi shunday u kishini qaratolmay garangmiz. Undan battar yosharib ketasiz duolaringiz bilan. Энергичный energiyalarga hosil Judayam keladi. Bizlarni shalpaytirib, shu bozorni lalilalarga aylantirib keldilar. Undan chiqib boshqa bozorlarga aylantirib keldilar. Kelgandan keyin biza shalpayib qoldik. Chiqib yana bitta lalilarni aylanib kelaylik dedilar. Bormayman dedim. Shunchalik энергичный, yana sakrab qo'yadilar. Anani ko'chasi qanaqa turkiyalik, mana bunaqa chiqurasiz, mana bunaqa. Yana tosh. Shunchalik mana bu 10 000, 15 000 kilometr yuramiz. O'zi mashinada bundoq har kuni rejimimni ko'rsam, 1000 kilometr yurar ekanman. U yerda 15 000, 20 000 yurg'izdi bizni. Ko'ryapsizlarmi? 300 ta chiqadi mana shular yozganlar. Yozib oldinglarmi? 300 ta. Ana endi man kimga taklif qilaman deb o'tirmaysizlar. Mana man bu joyda o'sha ro'yxatda yozilgan. Mana ro'yxat qilish kitobda o'qiysizlar. Ro'yxat qanday yoziladi hammasi. Mana shundan o'zi sizni ishingiz ko'payib ketadi. Kimni ishga taklif qilmoqchi bo'lib yuruvdinglar-ku. Endi bularni ro'yxatga yozasizlarda, birinchi sizni yaxshi birga bir ana qilganlaringizdan taklif qilishni boshlaysiz. Oilasi Mahmudaga qilasiz, Shahzoda opamga qilasiz, Kamolaga qilasiz. Shu mahsulotlar Kamola opam uncha yoqtirmayapti. Kamola opammidilar kichkina chiroyli singlisi. Наоборот, mahsulot yaxshi. Mahsulot yaxshi. Yo'q, qanaqadir baribir hali Anaqaga kirisholmayapti. Ha, kirisholmayapti. Odamlarni jalb qilishga kirisholmayapti. Bizga O'zi chiroyli. Mahsulot anaqa kirisholmayapti. O'zi boshqa shunaqa bo'ladi. U shunaqa kompleksliroq. Ha, lekin Kelarsan-da. Ular Bo'lsa komplekslari. ular hozir kelishadi, do'kon tushyapti. Do'kon.